Salam muhlislar. Ushbu video Barnat Teshebayeva, ya'ni Qalpoqdagi Alfiya rolining paydo bo'lishi tarixi haqida. Qalpoq hajviy ko'rsatuvida tatar kampir Alfiya obrazini yaratgan aktrisa Barnat Teshebayeva My5 telekanalining omon-omon ko'rsatuvi mehmoni bo'ldi hamda obrazining yaratilish tarixi haqida so'zlab berdi. O'zim aslida o'zbekman. Mahallamizda tatar kampirlar bo'lardi. Obrazni o'sha kampirlarni kuzatgan holda yaratganman. Biz Qalpoq ijodkorlari bilan institutda bir vaqtda o'qiganmiz. 1989-yilda Alfiya kampir institut sahnasi chiqqan. O'sha paytda meni ko'rishgan hamda Qalpoq guruhi ochilganidan so'ng chaqirishgan. Keyin borib Alfiyani o'ynab chiqqanman, deydi Barno Teshebayeva. Aktrisa yosh bo'lsa-da, kampir rolini o'ynashdan cho'chimasligini ham aytib o'tdi. Shu institutga kelgunimcha shunaqa rollarni o'ynayman deb kelganman. Hech qachon malika, sohibjamollarni o'ynash istagi bo'lmagan. Kuzatish darsi bo'ladi san'at institutida. O'shanda mening esimga qo'shnim esimga tushib qoldi. Uni o'ynab berdim. Shundan keyin bu obraz institutda mashhur bo'lib ketdi. Hamma Alfiya kampir va yana Alfiya kampir deb yurardi. Oxirgi paytlarda Barno ekanligim esimdan ham chiqib ketgan. Kimdir Alfiya desa meni chaqiryapti deb qaraydigan bo'lganman, deydi aktrisa. Barno Teshebayevaning aytishicha, Alfiya kampirga 2 marotaba sovchi kelgan. Qashqadaryolik bir otaxon Alfiyaga uylanish niyatida ko'rsatuv tahririyatiga xat yozgan. Qiziqchi Iskandar Hamroqulov menga doimo aytardi: "Siz baxtlisiz, chunki siz nafaqat mashhur, balki sevimli hamsiz", deb aytardi. Endi ushbu so'zlarning ma'zini chaqayapman. Dar haqiqat, taniqlilar ko'p, sevimlilar kam. Bilasizmi, meni ayniqsa chollar yaxshi ko'radi, deydi Barno Teshebayeva.